bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh ammaad azizlar istig'for aytish fazilati haqida suhbatlashadigan bo'lsak istig'for shunday narsaki banda qilib o'tgan gunohlariga tavba qilishlikni istig'for deymiz ya'ni robbisiga munojot qilib robbisidan qilib o'tgan gunohlariga tavba qilib qaytib qilmaslikni va'da qilib ya'ni banda allohga istig'for aytib qilgan gunohlariga tavba qilmoqligini aytiladi mana shu istig'for aytishlik tavba aytishlikni fazilati shundayki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki kim istig'forni ko'paytirsa alloh unga har bir g'am tashvishdan chiqish yo'lini ko'rsatib paydo qilib qo'yadi va uni o'ylamagan yeridan rizqlantiradi deb marhamat qilganlar bu hadisni imom ahmad rivoyat qilgan ekanlar endi mana shu istig'for aytishda aytishni ham bir ulug'i bo'ladi yaxshisi bo'ladi shulardan bir istig'forning ulug'i shundan iborat ekanki ya'ni sayyidul istig'for deymiz mana shu istig'forni kim har tongda va har kech tushganda o'qiydigan bo'lsa ana o'sha banda demak jannat ahlidan bo'lishiga sabab bo'lar ekan shuni demak doim o'qib yursak shu jannat ahlidan bo'lamiz inshaalloh bu qaysi duo qaysi istig'for duosi ya'ni saidul istig'for duosi shu ekanki bismillahir rohmanir rohim allohim anta rabbi, la ilaha illa anta va ana abduka وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ما شو دعاء سيد الاستغفار دي لدي؟ يعني بنى ما ما كي ey olloh san mani robbimsan sandan boshqa iloh yo'q san mani yaratding man esa bandangman kuchim yetganicha sanga bergan va'damda ahdimda turibman qilgan gunohlarimning yomonligidan panoh so'rayman menga lutf qilgan ne'matingni e'tirof etaman gunohlarimni ham e'tirof etaman robbim meni mag'firat qilgin sendan boshqa mag'firat qiladigan iloh yo'q deb ma'nosi shu mazkur saidul istig'for duosi haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar har kim ixlos bilan savob va fazilatiga ishongan holda buni ertalab o'qib kechga yetmay o'ladigan bo'lsa u inson jannatiydir degan ekanlar agar savob va fazilatga ishongan holda ixlos bilan kechqurun o'qib tongga yetmay o'ladigan ya'ni vafot qiladigan bo'lsa u in inson ham jannat ahlidandir degan ekanlar shuning uchun mana shu duoni doim o'qib yurishlikka o'zimizga vazifa qilaylik ertalab kechqurun o'qishlikni bu saidul istig'forni hammalarimizga alloh nasib etsin alloh barchalarimizni gunohlarimizni mag'firat etsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh